Amerikaga Meksika orqali kelgan Ali ukamiz bilan suhbat o'tkazamiz. O'zbekistondan to Amerikagacha 30 kunda kelgan ekan. Ukam, nechta samolyotda kelgansan? Birma bir sanab ber. Где-то, aka, bir sakkizta samolyotda kelganmiz. O'zbekistondan Turkiyaga uchganman birinchisi, ikkinchisi Turkiyadan Fransiyaga, Fransiyadan Panamaga, Panamadan San Salvador, San Salvador, Meksika, Kosta Rika bo'lib, o'sha bir yettita, sakkizta samolyotda uchib, oxiri Meksikaga kelganmiz. Orada 7 kun Fransiyada qolib ketibsan. Nimaga qolib 7 kun ketgansan? Fransiyada neytral zonada qolganmiz, chunki o'sha paytda kim borsa ham, pasporti bilan, biletlar bilan borsa ham, qaytarib olgan bo'lgan. Biz bormaganmiz, biletni kutganmiz, chunki qachon yaxshilansa, keyin o'tishni o'zimizga ep ko'rgani uchun. Hamma o'tishni boshlagandan keyin biz ham borganimizda, o'sha bir hafta qolib, keyin uchib ketganmiz qaytmasdan. Mana, aka, ko'ldan o'tyapmiz. Voy, kemalarda ham suzgansizlar. Balon, aka, u. Voy, ballonni ustidamisan? Balon. Voy, молодец. U odamlar, ko'ryapsizmi, mana? Ha. Odamlar o'tyapti, mana. Meksikaga kelding, chegarada turibsan. Chegaradan o'tib olish uchun ana 5 metrli to'siqlardan o'tganmisizlar? Yo'q, u 5 metrli to'siq gap, aka. U 5 metr to'siq o'tish juda ham qiyin. O'zi to'siqlar tugash jayti bor va shunchalik jaytini ikkita beton стойка ni qo'yib qo'ygan aka, sakrab o'tib olganmiz. Xo'p, o'tgandan keyin qayerqa qochgansizlar? Сразу o'zinglarni politsiyaga topshirganmisizlar? Hech qayerga qochmaganmiz. Bir 10 metrga, eniga 10 metrga щебён yo'l qilib qo'ygan shag'aldan, o'sha shag'al bo'ylab ketganmiz va bizni Amerikani polislari kutib olgan o'zlari. Keyin necha kundan keyin olib ketgan? Сразу olib ketmaydimi? Yo'q, u yerda сразу olib ketmagan, juda ham odam ko'p bo'lgan, 100 ta, 150 ta odam bo'lgan. Ayollarni, bolalilarni birinchi olib ketgan, yosh kattalarni olib ketgan. Biz 2 kun, men 2 kun o'zim tog'da qolib ketganman, sovuqda o't yoqib, kechqurunlarni o'tirganmiz. 2 kundan keyin shu bitta odam qolganda, chaqirganda, men men deb qo'limni ko'tarib o'tib ketganman polislarni oldida. Shu bilan olib ketib, lekin borderdan 4 soatda chiqarib yuborgan. Agar нарушение qilmasdan yashab yursang, qanchagacha yana Amerikada bo'la olasan? O'zim xohlagan bir Amerikaga yura olaman, aka. Нарушение qilmasam, hech qanaqa qoidalar buzmasam, hech kimga yomonlik qilmasak, xudo xohlasa, o'zim xohlagan paytgacha yursam bo'laveradi. O'zi birinchisida 5 yilgacha beradimi? O'zi dokument 5 yilgacha bergan. Buni cho'zdirsa ham bo'ladi yoki uylanib turib, haqiqiy citizen qiz topib, uylanib, nikoh qilib, Bolali yursa ham bo'lib. Bolali bo'lib yursa ham bo'ladi, qonuniy nikoh qilib. Boshqa yo'llari ham bor, endi uni suddan yutish kerak. U suddan yutish juda qiyin yoki O'zbekistonni yomonlab turib suddan yutish mumkin, lekin men u narsani o'zimga ep ko'rmayman, O'zbekiston yurtimni yomonlamayman. Inshaalloh, sharoitlarni zo'r qilib, o'zimiz yurtga qaytib, O'zbekistonda maza qilib yashab yuramiz. Omadingni bersin, ukam. Lekin hozirgi kunda Meksika Amerika chegarasidan o'tishda yopilgan, chunki Amerikani o'zi ham xohlamaydi. Mabodo qo'lga tushib qoladigan bo'lsanglar, deport bo'lasizlar. Ma'lumot uchun mana buni bosib qo'yinglar.